ming so'm. Sen olsanchi? 55 ming so'm. Javob kelgan. 55 ming so'm. Aka, qulunning senasi qancha dadasiz? 55 so'm. 55 ming so'm. Нормально. Aka, Tayland senalar qanchadan? 50 ming so'm. Ketdikmi? Aqbat amal bozor. Aka, ot qancha oldi? Aka, ot qancha oldi? Men ag'atayni qo'tarib qo'yaman. Men magalamni 150 ming so'm. Deb aytadi, 130 ming so'm so'rabdi. Sen bayağı tayt. Qulun qancha oldi aka? Assalomu alaykum do'stlar, bugun bozorga chashib turdim. Paylar chiqib tur. Aka, Tayland senalar qanchadan? 50 kim var? Voy, bular qaydachi? 50 kim var. Bu Tayland senasi qancha aka? 40 kim. Aka, senasi qancha ekan? 55 ming dolar. Yaman sanalar chiqmaydi. Narxi-chi? 120 euro. 90 ming so'm. Yaxshi narsalar. Tay bozor. Chashib Taylar. Aka, no. Taydın senasi qancha ekan aka? 85. 85. Bu ne? Qunam mo'ja tay bu. Jasqagunan. Jasqagunan ekan. Aka, Tayland senalar qanchadan? Soniya. Bunda 60. 60 ming. Bu tay bu. Jasqa. Jasqa tay ya. Qancha ketdi? Dan 180 ming so'mdan bu. Yana ko'k qancha ko'k? Taylar 180 ming so'mdan ekan shular. Ha, narxi ko'k. Surulari genen ekan. Nima ko'k qancha? Arodosi Moskva. Tay ekan. Aqbat amal bozor.